Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Ishtaha oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga zebrali pirog tayyorlab ko'rsataman. Ishimizni boshlaymiz. Idishimizga 250 ml smetanani solib, bir kichkina qoshig'ida vanilin solib, mikser bilan yaxshilab aralashtirib olamiz. Kichkina qoshiqni yarmida chayni soda va 3 dona tuxumni solib, mikserda aralashtirishni davom ettiramiz. ...200 g shakar va 50 ml pista yog'ini solib, aralashtirishni davom ettiramiz. ...400 g unni oz-ozdan solib va razrahlitilni solib, yaxshilab aralashtirishni davom ettiramiz. Aralashtirib olingan masallig'imizni 2 ga bo'lib, yarim qismiga 2 osh qoshig'ida kakao solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Masallig'imizni tayyorlab oldik. Endi qolipni yaxshilab yog'lab olib, qolipimizda solib chiqamiz va qizib turgan duxovkada 180 gradus issiqligida 30 daqiqada pishirib olamiz. Pirogimiz pishib chiqdi. Ozroq vaqtdan keyin sovutib, ustiga saxarni pudra sepib chiqamiz. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Pirogimiz tez tayyor bo'ladi va mazali chiqadi. Sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' salomat bo'ling.